Hurmatli akalar, sotuvda xudo xohlasa g'o'najilarimiz juda ham ko'p. Hammasi yeb ichalar sog'lom. Sig'maganlari ham bor, hurmatli akalar. Mana bu birinchi qoringa tuqqan bolasi bor. Bu qisir. Mana bu g'o'najirimizdan bor, simental gibrid. Uch. Bularda alohida videosi ham bor qiziqqan akalarimizga. Juda ham yirik mol, hurmatli akalar, kichkina mol emas narigisi. Bu Greenford endi tozasi. Mana bu oqdan tashqari bu yoqda jami soni 15 bosh g'o'najilarimiz bor. Hammasi sog'lom. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, to'liqroq videosi bor. Sig'may qolganlari ham mana bir-birini shoxlaganligini hisobiga salgina ochib turibdi. А так hammasi sog'lom g'o'najilar. Ichkarilarda ham bor. Xullas, jami 15 bosh. Qiziqqan akalar aloqaga chiqursin. Batafsil ma'lumotlar bilan videolar bor. Narx-navolari 13 200 ming so'mdan, soni 15 bosh bir joyga bo'lsa 13 200 ming so'mdan juda ham yengil narx-navoda g'o'najilarimiz. Simental gibrid g'o'najimiz bilan bu ikkalasining narx-navosi 45 million kami bor. 1,5 oylik atrofida bo'g'oz. Va bu yerda bunaqa ona bola sigirlarimiz bor sotuvda, videolari bor qiziqqan akalarimizga. Novvoslarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli akalar, Sirdaryo viloyati Yangiyer shahrida. Hammasi sog'lom, aybi nuqsoni yo'q g'o'najilarimizdan. Aloqaga chiqaverasizlar. 1 yashar, 1,5 yashar atrofidagi g'o'najilar.